Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Tizimsizlar, charchamayapsizlarmi? Mana biz ishlarimiz davom etmoqda. Mayda ikkita ikkalamiz qarabmiz. Xullas, ishlarimiz davom etmoqda, mana tiyagashlarimiz. Mana ishlarimiz cho'tkilab, xudo xolasa, отвечаю qilib bitiramiz, javob qilib bitiramiz. Umuman hech qanaqa ishdan qo'rqilmaydi. Только вперёд bizda, только gaz. Mana ishlarimiz любой ga javob beraveradi mana. Sirkulmi, boshqami, lazermi, qiziq emas. Xudo xolasa, mana bu tarafda shu tepalarni buzib turib, boshqatdan sirkulga chiqaraman mana. Uch burchak yotibdi yo'llari. Lolasini ham boshqatdan buzib turib, cho'tkilab chiqaraman. Bu tarafga ham xuddi shunaqa qilib bir xil lolasini chiqaraman. Ishlarga bitta baho berib, like bosib ketaverasizlar ayamasdan. Rahmat hammalangga.